Mamlakatimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash borasida keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Avtoyo'llarda tashkil etilgan blokpostlarda ichki ishlar, milliy gvardiya hamda yo'l harakati xavfsizligi hamda tibbiyot xodimlaridan iborat guruh aholi tinchligi va salomatligi yo'lida tun-kun xizmat olib borishyapti. Elboshiga ish tushgan hozirgi sinovli kunlarda ularning bu xizmatlarini o'ziga xos jasorat va qahramonlik deyish mumkin. Lekin ayrim kimsalar borki, ular bugungi kunda karantin qoidalariga rioya qilmagani yetmaganidek, xizmat vazifasini o'tayotgan yo'l harakati xavfsizligi post patrul xizmati xodimlarini kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilib, ularga nisbatan qo'l ko'tarayotganini qanday tushunish mumkin? Ana shunday fuqarolardan biri 1980-yilda Sirdaryo tumanida tug'ilgan N.U. ismli shaxsdir. U shu yilning 3-aprel kuni tungi soat 00:20 da o'ziga tegishli Nexia rusumli avtomashinasini mast holda boshqarib, karantin qoidalariga rioya qilmasdan Sirdaryo tumanining Sindirobod suv iste'molchilari uyushmasi yo'nalishida tashkil etilgan blokpostda xizmat vazifasini olib borayotgan Sirdaryo tumani ichki ishlar bo'limi, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, yo'l patrul xizmati inspektori Abdurauf Ismoilovni kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qiladi va o'ziga tegishli avtomashina yukxonasidan qo'liga ingan jismni olib, tan jarohati yetkazish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorga tashlanadi. Xizmat vazifasini olib borayotgan inspektor janjalli vaziyat chuqurlashib ketishining oldini olish maqsadida huquqbuzardan uzoqroqqa ketishga harakat qiladi. Lekin huquqbuzar shaxs o'z jahlini jilovlash o'rniga u qo'lidagi jism bilan inspektorga tegishli bo'lgan shaxsiy avtomashinaning oynalarini qasddan urib sindiradi. Ichkanman deyapman. Haydashga qiynalyapman. Nima deganingiz bor, aka? Nima deb aytsam? Qo'limdan jaytuv keladi. O'bul Gayning bilan qo'sh. Nima demoqchi? Kamerang ishlayapti, bexki? Ishlayapti. Onangni qanday bo'ldi? Aka, so'kinmay, aka. So'kinaman. Joriy yilning 2-aprel kuni Sirdaryo tuman Sindarobod Siyu yo'nalishi karantin davrida yangi tashkil qilingan blokpostda xizmat olib borayotgan vaqtimda tungi soat 00:50larda menga notanish bo'lgan bir fuqaro Nexia rusumli avtomashinada harakatlanib kelib, davlat raqam belgisi 01K924FB davlat raqam belgili avtomashinada mana shu bu tomondan harakatlanib kelib, to'xtab, hech narsadan hech narsa yo'q, kurakda turmaydigan so'zlar bilan meni haqorat qilib boshladi. Shaxsiyatimga tegdi. Keyin uni tinchlantirishga harakat qildik. Tez harakatlanib, mana bu blokpostimda tortib qo'yilgan simni uzib, harakatlanib o'tib ketdi. Orqasiga qaytib kelib, yana mana shu yer postga kelib, to'xtab, mashinadan tushib, haqorat qilib, xizmat faoliyatimizga xalaqit qildi. Huquqbuzarlik sodir qilishdan qaytarishga harakat qildik uni. Mashinasining orqasidan temir jism olib, menga tegishli bo'lgan tik o'risimli transport vositamni oynalarini sindirib ketdi. Huquqbuzar N.U. ismli shaxs sodir etgan qilmishi tufayli 3-aprel Guliston tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sudi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54, 183 va 194 moddalari bo'yicha 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Pushaymanman, mayli. Men aybdorman, men oppoqman demayman. Shayzaqda hech kimda meni shaxsiy adovatim yo'q, hech qanday nimam yo'q. Agar qo'pol gapirayotgan bo'lsam, yana avvalambor uzr so'rayman. Muxtasar aytganda, so'ng pushaymon o'zingga dushman deydilar. Aziz fuqarolar, bugungi sinovli kunlarda turli ehtiroslarga berilmasdan karantin qoidalariga rioya qiling. O'zingizning va yaqinlaringiz hayotini xavf ostiga qo'ymang.